Endi bizni chimyon mindorlarimizda nomla o'riy burishlik yaxshi kunmaku. Shunga o'riyga ikki xil narx aytib turib, naq bersangiz paloncha 5 oydan keyin paloncha deb narx aytsa, o'meri degan masalalar ko'tarilib qolyapti go'g'opet. İki xil narx aytishdi. İki xil narx aytsa bo'laveradi. 3 xil, 4 xil narx aytsa ham bo'laveradi. Lekin masalan aytaylikki, 1 oydan keyin bersangiz 1000 so'm berasiz. 2 oydan keyin bersiz 2000 berasiz, 3 oydan keyin bersiz 3000 berasiz, shunga kelishamiz desa, u odam aytsaki, bo'ldi, men bittasini berar ekanman deb olib ketsa bo'lmaydi. Bir oydan keyin olib kelsam 1000 so'm, 2 oydan keyin olib kelsam 2000 olib kelar ekanman desa, ish buziladi. Bu 3 xil, 4 xil variantda aytaversin. Men 3 oydan keyin 3000 dedingiz-ku, o'shansiga kelishdi desa bo'ladi.